Er xiyonat qilsa, kim aybdor? Xotin aybdormi? Yo'q. Hozir bir zumda xotini yaxshi gapirmagan, yaxshi muomala qilmagan, xotin o'ziga oro bermagan, o'ziga qaramagan, xullas haligi tarillata aylantirib gapirishga o'g'radi. Nima emish? Energiya bermaganmish. Xotin energiya bermagan. E? Allohdan energiya olmagan, dinidan energiya olmagan xotindan oladimi energiyani? Haqiqiy energiyani erkak kishi dinidan oladi. Allohdan qo'rqadi. Diniga amal qilmagan, Allohdan qo'rqmagan erkak u xotini energiya bersa bermasa, energiyaga ko'mib yuborsa ham, 380 voltli energiyalarda hammasini o'sha erga ulab qo'ysa ham, baribir xiyonat qilaveradi. Allohdan qo'rqmasa boru, Allohdan qo'rqmasa, to'rt tosh devorni ichiga, betonni ichiga qamab qo'ysangiz, ana shunda ham xiyonat qilaveradi. Ya'ni xayolida bo'lsa ham xiyonat qilaveradi. Xotini o'ziga qaramagan ekan, palon ekan, po'kin ekan. Ey, Allohdan qo'rqmasa, Allohdan qo'rqmasa, dunyo go'zali bilan yashasin. Er xiyonat qilsa, kim aybdor? Xotin aybdormi? Yo'q. Hozir bir zumda xotini yaxshi gapirmagan, yaxshi muomala qilmagan, xotin o'ziga oro bermagan, o'ziga qaramagan.